Qo'limda 1 million pul. Maylamanki hozir даже 100 ming ham bir kishiga kerak. Shu uchun 1 millionni men o'zimning Insta obunachilarimga bermoqchiman. Bilasizlar, men hech qachon gif qilmaganman va bunaqa narsalardan men ozgina uzoqroqda, lekin men bilaman meni obunachilarim juda mendan qanaqadir padarak nimadirlar kutishadi. Tim более 1 yil bo'libdi. 1 yilning ichiga bunaqa katta padaraklar qilmaganman va nihoyat buni vaqti keldi. Endi yaxshilab shartlarni eshitib olinglar, chunki ko'p savollar bo'ladi. Qanday qatnashaylik deb. Bilasizlar, meni Instagramim mana bu основной akkauntim. Meni основной akkauntimda kuniga 2-3 ta video chiqadi. Mana shu 2-3 ta videolarni 10-15 ta do'stlaringizga jo'natib, menga screen qilib direktimga yuborishingiz kerak. Borganlarning ichidan har kuni soat 9:10 larda bir kishini tanlab 100 ming so'm kartasiga o'tkazib beraman. Albatta, kimga yuborganim storieslarimda bo'ladi. Menga obuna bo'lib qolish eslaringizdan chiqmasin. 22 oktyabr kuni meni tug'ilgan kunimda sizlarga katta sovg'a tayyorlayapman. Kutib qolinglar.